Is, azizim xonadoningiz tinch tani joningiz sog' bo'lsa bizning murodimiz ko'pincha o'ylab qolamiz insonga o'zi nima kerak odamga nima kerak agar ro'yxat tuzadigan bo'lsak odamga tinchlik kerak odamga toza havo kerak kasbkor kerak osh non kerak boshpana kerak ehe qancha ehtiyojlarimiz bor lekin hammasini tagida asl ildizida bir so'z yotadi odamga aslida odam kerak bugungi suhbatimizni biz tayyorlab qo'ygan hayotiy bir voqeani namoyishi bilan boshlaymiz marhamat tomosha qiling mumkinmi keling bu ariza xo'sh yaxshi sog' bo'ling to'xtang bir marta ruxsat bermaganimga jahl qilyapsizmi bu holatda qayerda ishlamoqchisiz yigitcha agar siz ham odamgarchilikni bir chetga surishda davom etsangiz siz ham hech kim bilan ishlaolmaysiz tushunmadim tushunolmaysiz ham sizga ish bo'lsa bo'ldi indamasak bizni ertalabgacha ham olib o'tirasiz sizni oilangiz yo'q degani boshqalar ham shaxsiy hayoti haqida o'ylamasligi kerak degani emas menga <rium> ish tushganda xo'p, ho'p dedim-da. qayta xabar ham olmadim shiringa qilsammikan bolalardan ortmaydi yo'q bo'lmaydi Siz ekanabonent boshqa yo'nalishga javob beryapti iltimos aloqada qoling javob so'ragandiku jayanlarimni aylantirmoqchiman degandiku hammani shoshadigan joyi bor men esa doim ishga shoshdim pul topay dedim topdim ham uyimni orzu <laughs> qilganimdek oppoq mebellaru kilamlar <laughs> bilan shoxona yasatdim keyin birov kir <laughs> qilib qo'ymasin dedim mehmon ayniqsa bolalik qarindoshlar <laughs> kelaman desa ishimni ko'pligidan ularga bahona qildim o'zimni chetga oldim bugun esa na ostonamga kimdir holimni so'rab keladi dardimni aytay desam na bir inson hayolim yoshligimga qaytdi mana hozir yoshimiz qirq beshga kirgan bo'lsada lekin biz ota ona uchun baribir farzandmizda mana ko'chadan kiramizmi qarang garchi bizni ota onamizni bir yumushimiz bir bir ishimiz bo'lmasa ham ostonadan qadam qo'yib birinchi o'rinda onam qanilar deymiz yoki otam qanilar deymiz shularni ko'ramizda keyin ko'nglimiz taskin topadi bu nimadan bu mehrga zorligimizdan bu mehr yetishmasligidan odamga odam kerakliki baribir insonni ko'nglini tub tubida baribir kimgadir muhtojlik bo'ladi o'ziga kerakli insonni agar topmasa uchratmasa baribir qalbi ko'ngli kempiyligicha qolaveradi judayam to'g'ri aytdingiz mana onaxonlar <laughs> o'tirishibdi biz farzand ko'rayotganimizda ham yonimizda odam bo'lishi kerak u bizga qaraydi tug'ilgan go'dakni qo'liga oladi so'nggi nafasimizda albatta shu odamlar bizni so'nggi manzilimizga kuzatib qo'yadi odamlarni atrofimizda ko'p bo'lishi ham yoki kam bo'lishi ham ko'p jihatdan o'zimizga ham bog'liq to'g'rimi kimlarga odam moddiy jihatdan yordam uchun kerak kimlarga esa ma'naviy jihatdan kerak endi hayotda odamlar atrofimizda bo'ladi lekin tashvish boshimizga tushganda hazrati odamlar haqiqiy odamlar bizga yordamga keladi yaqinda mahallamizda shunaqa bir baxtsli voqea bo'lib bir <laughs> yigit <laughs> <laughs> hali o'ttizga yetmagan to'shakka mixlanib qolgan mana shundagina biz u yigit shu paytgacha qayerda ishlarekan nima qilar bilmaganmiz lekin qo'shnimiz shunaqa bo'libdi degandan keyin mahalladoshlar birlashib qo'ldan kelgancha moddiy yordam berdik chunki dori darmon degandey har doimiy yotoqda davolanyapti eng asosiysi mehr oqibat doim bo'lishi kerak siz odamga zor bo'lgan paytingiz bo'lganmi bitta bo'lgan voqeani aytib bermoqchi edim Yani kasbimiz nuqtai nazaridan adashmasam ikki ming oltinchi yili germaniya davlati gamburg shahrida bir safarga bordikd и u yerda bir inson bilan tanishib qoldik man o'yladim millatlari nemis bo'lsa kerak dedim shu darajada nemisga o'xshab ketganki bir o'ttiz yildan oshiq u yoqda yashaganlar yaşık uchun yuz tuzilishlari kiyinishlari gap so'zlari o'sha davlatga moslashib bo'lganda u odamni endi o'zbekchani ham sal qiynalib gapiryaptilar ertaga agar vaqtinglar bo'lsa man sizlarni ozgina shahar aylantirmoqchiman gamburg shahrini ertasi kuni o'sha dam olish kuni ekan ho'p dedik biz rozilik berdik keyin mashinalarda kelib olib ketdilar bizni bitta joyga bordik o'tirdik iltimos gapiring dedilar xo'p qaysi mavzuda gapiring nima gapirin desam manga farqi yo'q faqat gapiring man o'zbek millatimni insonni o'zbek insonini uchratamanmi yo'qmi deb shu necha yildan beri kutardim nima desangiz nima gapirsangiz eshitaman faqat man insonga zorman o'zimni qalbimni tushunadigan o'zimni yoshligimni eslatadigan qadr qiymatimni o'sha urf odatlarimizni eslatadigan insonni sog'indim iltimos nima bo'lsa gapiring butun tanam vujudim quloq bo'lib sizni eshitaman deganda o'shanda men o'yladim insonga moddiy narsa ham kerak emas ekan insonga xoyu havas ham kerak emas ekan shunaqangi bir mehrga zor bo'lar bo'larekanki qalbi qayerdadir baribir insonni kemtiklik bo'ladida o'sha qidirar kanda xullas inson muhiba opa bu qanaqadir tabiatni bir qonuni bo'lsa kerak ayol zoti borki ona ekan farzandlariga zor bo'ladi yo'liga qaraydi farzandi odam bo'lishini xohlaydi odam bo'lish qiyin olim bo'lish oson degan gaplar bor farzandim odam bo'lib elga qo'shilib uni e, koriga yarasa men xizmatlarimdan e, roziman deydigan onalar qancha to'g'rimi demak bizni farzandimiz odam bo'lsa jamiyatga qo'shilsa kimgadir nafi foydasi tegsa va taraqqiyotga xizmat qilsa bu bizni oliy baxtimiz ekan to'g'rimi bizni yana bitta lavhamiz bor alo Va alaykum assalom qaysi mirolim ha ha bo'ldi bo'ldi hozir boraman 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 dadasi yaxshi o'tiribsizmi ha rahmat shu mirolim uyida yana janjal qilayotgan ekanda shunga bir borib kelay shu Mirolimni janjali hech to'xtamas ekanda ha? He? Hey. bir gal bormasang nima qildi? Ha, bormay qo'ya qol endi dadasi mahallada ishlaganim uchun chaqirishadi-da. a bundan tashqari yosh oila ajrashib ketishmasin deymanda ho'p bo'pti mayli boraqol agar bormay qoladigan bo'lsang ham baribir dardu xayoling o'shalarimdan bo'ladi bor boraver boraver mayli yaxshi o'tiring Ha, ah, bor u. boravere eh, mirolam mirolam senga ham insof kirarmikana assalomu alaykum zubaydaxon yaxshimisiz rahmat o'ziz yaxshimisiz rahmat xud sizni oldizga ketayotgan edim ha tinchlikmi ha tinchlik mahalladan o'g'limga ma'lumotnoma kerak edida ha o'shanga kun bo'yi chiqolmadim oldizga uzr iltimos shu ma'lumotnoma yozib bersangiz endi ertaga ertalab yozib bera qolaman ertalab o'g'lim saharda shaharga ketadida futbolga klubiga yozilgan edi ha shunaqami bo'lajak futbolchideng xudo xohlasa ha ha unaqada mayli hozir yozib bera qolaman yuraqol baraka toping baraka ilohim ha xotin voy yo'l bo'lsin ha qon bosiming tushdimi ha tushdi dadasi tushdi ha shuning uchun ekanda darrov o'zingga kelsang ishga shoshib qolasan asalima opamlar to'y boshlagan ekanlar shunga borib bir xabarlashib chiqay deb turgan edim o'zingni sog'lig'ingni o'ylamas ekansanda Boshqalarning uyi tinch bo'lsa muammosi hal qilinsa bo'ldi ha, dadajonisi nega unaqa deysiz a endi odamga odam kerak kerakku mayli borsang bora qol bu safar ham darrov boramanu darrov qaytaman dadasi ko'ramiz yaxshi o'tiring eh zubayda hech ham o'zingni o'ylamas ekansanda dardi hayoling boshqalarni tinchi ancha og'rib qoldimi voy oyog'im e ha xudoga shukur ancha yaxshiman dadasi yaxshi ham oyog'ing sinmabdi faqat qayrilib ketibdi bo'lmasam gipsda yotarding unaqa demang dadasi xudo asrasin mana shuda kechasi bilan tinim bilmay ishlaganni oqibati men senga nechchi marta aytdim bu ishda işte, ishlamagin ishlamagin deb hey, e dadasi a işte, bar -bar -bar shu ishda ishlamasam ham baribir shu voqea bo'lishi mumkin ediku bo'lmasdi bo'lmasdi e hech tushunmaymanda shu bosh og'rig'i ishingni nimasini yaxshi ko'rasan dadasi hechham bosh og'rig'i emasda odamlarni ko'raman ularni eshitaman qo'limdan kelganicha yordamimni beraman a nimasi yomon dadasi bo'pti mayli endi bo'lgancha bo'ldi endi may voy eshikmi sen o'tiraver men o'zim kelinglar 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 assalomu alaykum assalomu alaykum assalomu assalom an joninglar sog'mi rahmati borinlarga shukur yaxami xotin qara laa dadasi voy assalomu alaykum zubaydaxon yaxsmtz assalomu kum zubayda opa yaxshimisiz sog'lingiz yaxshimi rahmat xudoga shukur qani tepaga o'tinglar qani ilohim omin qadam etdi balo yetmasin to'yxona bo'lsin allohu akbar tzimisiz opo bo'lib qoldigizmi rahmat xudoga shukur o xud yaxshi bo'lib keting ilohim ilohim omin ko'rganiz shu bo'lsin opa kasal bo'lman bo' rahmat sog' bo'lingrahmat sizlar ham sog' bo'linglar yin sizlarn vora qilib qo'yibman noni pishirib olib kelgan edim yeysizlar rahmat ian hali Salim opamlar ham issiqina osh damlab kelgan ekanlar sog' bo'lsinlar ertalabdan buyon odam tinmayapti Hammalaringa katta rahmat sizlarga ham katta rahmat voy opa sizga rahmat har doim mana shu mahallaga yelib yugurib kuyib pishib jonkuyarlik qilib yurasiz sog' bo'ling opa sizga rahmat Rahmat, sog' bo'linglar xush kelibsizlar ovora bo'la xabaringiz bormi <laughs> yo'qmi bilmadim azizim lekin bizni davlatimizda ham yolg'iz yakka qolgan boquvchisini yo'qotgan yoiki umuman hech kim bilan yashamay yolg'iz o'zi qolgan insonlarga ham muruvvat qo'li cho'ziladi ularni oldiga maxsus davlat xizmatchilari xodimlari borib turadi mahallalarda yakka yolg'izlar va yolg'iz yashovchi fuqarolar mavjud bo'lib ularga ijtimoiy xodimlar biriktirilgan har bir ijtimoiy xodimga sakkiztadan o'ntagacha bo'lgan yakka yolg'izlar biriktirilgan bo'lib haftada ikki marotaba zarurat bo'lganda uch va undan ko'p marotaba ham xabar olib turiladi aslida ochig'ini aytaman bu oson ish emas vaqtida ba'zan bo'ladi ba'zi oilalarda farzandlar o'z ota onalarini qaragilari kelmaydi to'g'ri vaqt ajrata olmaydilar a endi bu yerda yakka yolg'iz qolgan insonlar biri bemor biri keksa har kimni o'ziga yarasha fe'l atvori bor ularni ko'nglini topish ular bilan vaqt o'tkazish ularni salomatligiga javobgar bo'lish ularni uylarini ozodaligiga javobgar bo'lish to'g'rimi bu oson ish emas aynan mana shu sohada xizmat qilayotgan xizmat qilgan inson haqida bir lavhamiz bor hozir sizni e'tiboringizga shuni havola qilamiz marhamat uch yoshdaman oilaliman ikkita o'g'il bir nafar qizim bor ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish bo'limida ijtimoiy xodim vazifasida sakkiz yildan beri ishlab kelyapman me. hozir manda sakkizta yakka yolg'iz nuroniy o'sha otaxononaxonlarimiz bor shularga borib qarayman shularni o'z vaqtida uylarini yig'ishtirishga yordam beraman ovqatlarni olmagan paytda borib ovqat pishirib berish hozir o'zgalar parvarishiga muhtoj pensionerlarda ular mani otam yurak xuruji bilan vaqtliroq endi olamdan o'tganlar ellik ikki yoshlarida keyin o'sha nuroniylar qatorida otam ham yursalar bo'lardi deb endi shunaqana mehri bilan shu ishni tanladim hozir yetmish to'rtda yetmish beshga ketyapman yolg'iz turaman xo'jayinim ellik yil bo'ldi o'lganiga avariya bo'lib keyin qaynonam bilan turardim keyi hozir buyoqda farzandlariiz bo'lmgan farzand bo'lmagan erim yo'q bola chaqam yo'q hech kimm keyin mahalla aytishdi mana shunaqa yolg'izsiz mani oldimga qizim keladi ishqilib ovqatimni ham qiladi bir xil paytlarda o'zim o'zim evlayman lekin ну lekin baribir qaraydida yigirma yil bo'ldi mana shunaqa kelishganiga to'qqizga keladi hech qachon u anaqa kechga qolmaydi man ma gulsara opa voy sen keldingmi keldingmi keldim assalomu alaykum yaxshimisiz tuzumisiz charchamayapsizmiha rahmat <laughs> <laughs> yaxshi <Yaşı> o'tiribsizmi <laughs> sizni zerikmadingizmi yo' <Yaşı. gülüyor> sog'inib qoldingizmi sog'indimda sog'indizmi ana keldim uch keldim ertalabdan yaxshimisiz tuzukmisiz charchamayapsizmieh kecha kelmaysiz vaq kela uzdankelguvdim kiyimlarimi mana shutroi keladi avvalo boshimmadan so'raydi <laughs> ahvoliniz qanaqa nima yedingiz, nima kerak nima hali ko'nglimni ko'taradi anaqa qiladi shunaqa o'rganib <laughs> qoldim man o'shanga bir <laughs> xil paytlarda yig'layman endi tirijon kelib so'ragandan keyinda umuman hamma qizlari yashi o'sha yerdagilar kelganlar hammasi kelib surishtiradi Nima siz qanaqa nima kerak nima bozor yaqin shunda bozorga chiqib kelishadi dorilarni olib kelishadi mani ham katta opam endi ikkinchi guruh nogironlar bolalikdan turmushga chiqmaganlar no shu nogironliklari sababli onam yordam beradilar qariydilar qo'limizda shunaqa opam bo'lganlari uchun endi bu odamlarga qarash ular qanaqa mehr kutishi no masalan nogironligi borlar mana bu qariyalar qanaqa mehr kutishi manga singib ketgandek onamdan endi shularga chin dildan yordam bergim keladida qariyalarga man sal строгийрqman osodagarchilikni yaxshi ko'raman o'zim tumda ishlar edim zaveduюshiy bo'lib ikkita institutni bitirganman nima qilamiz qilamizdeymiz deyishadi man o'zinglar bilasizlarku deymanda bo'ldi hech narsa voy anauni qil mana buni qil demayman o'zlari ishi qilishadi hamma narsa hech qanaqa muammo yo'q to'g'ri bir xil paytlarda siqiladi odam voy ha yoshligimda bekor o'tiribman bekor o'qiyman deb anaqa bo'ladi ozgina yig'laymanko ko'zim manabu yerda turadi endi lekin yo'q ular bildirmaydi yo'q biza bormizku deyishadi biz ularga o'zini soatini belgilab boramizu masalan har bittasiga bitta soatda chiqa olmaymiz chiqolmaymizda sizga shu vaqt oralig'ida kelamiz deb telefon orqali aytib ularni xotirjam qilib ketayotganimizni bildirib aytib qo'yamiz boradigan kunimizni vaqtlarini ular o'zi bilishadi endi ularni ichida ko'ngli o'ksib qoladigani ham bor ha deb uni uyiga birinchi borasan manga obeddan keyin kelasan endi shunaqa deyishgan paytiga anaqa qilib moslashtirib o'rnini almashtirib boramiz shularni ko'nglini birdek olishga harakat qilamizda masalan ota onamiz ham uyimizga borishimizni kutib turishadi kelasanmi deb telefon qilishadi xuddi ota onamizga o'xshab ular ham kutadid kelyapsanmi qizim deb endi borganimizdan keyin ular birpas biz bilan o'tirib choy ichgin birib puylar deyishadi endi ani vaqt chegaralangan bo'lsa ham ozgina oshiqcha vaqt sarflasak ham ularga endi ularni ko'ngliga qarab mayli kim bilandir dardlashib birga o'tirib choy ani suhbatlashgisi keladi Ko'z ojiz pensionerlarimiz bor ko'rmaydi ularga gazeta o'qib beramiz masalan yoshligida tikuvchilik qilib turib o'sha ko'zi yaxshi ko'rmay qolib nogiron bo'lib qolgan pensionerlarimiz bor-da. borda baribir odam yoshligidagi ishini qo'msaydi-yu. o'shalarda ularga masalan ninalarga ip o'tkazib berib ham ketish borda bizada birinchi kelishimdan сразу ishgtirib turmaydi mana qaysi biri kelsa hamchi oldin o'tiradi qanaqasiz ahvolingiz qanaqa nimagiz kamchiligiz bor voy bugun yaxshisiz bilaman yaxshia emasman lekin shunaqa deyishadi ko'taradida ruhimni ozgina anaqa qilib ko'tarib voy yaxshisiz bugun deb qo'yadi hazillashib qo'yadi a man bilaman ну еще kulaman yaxshi настроение ko'tariladi man ular anaqa begona deb o'ylamayman man o'zimni qizim deb o'ylayman mani hech kimim yo'q demayman bor manda odam qo'shnilarim yoki bular kelishadi bir xil paytlarda ikkita bo'lib kelishadi Birusi o'tib ketayotganda ket gul kirib ko'rib ketaylik dedi. Bu paytimda ko'chaga chiqaman aylanaman yurish kerak bizani yosh o'zida oyoqlar og'rimasin deb o'shanga qarayman doktorlarga boraman mabodo kuchim bo'lmasa qizlarim olib manbs bo'ladi lekin man juda ham xursandman ulardan farzandlari yo'qlari bizadan qanaqadir farzandidek ko'rib shunaqa mehr kutishadiki endi masalan o'zingga nimani ravo ko'rsang bizlaga ham shuni ravo ko'rgin deyishadida bir xil paytda masalan endi ularga mehr berish ularni vaqtida parvarishlash mana shunaqa bayramlarni uyushtirib berish ularni anaqa yuvib tarash masalan yuvinishlariga ham yordam berish shunchalikoim yo'q ulardan hech qaysidan orinmay hamma aytgan ularni xohishi bo'yicha aytgan xizmatlarini hammasini qilib beramanda ularga xursandmisiz shu ishda ishlayotganingizdan o'ziz endi ularni har doim duosini olaman Dej, de chali otamdek onamdek ko'rib hurmat qilib shularni e'tiborim qozonganman o'shaning uchun ular meni duo qilishadi shundan xursandman bizni mahallamizdan bir ayol kishi bor harakatini ko'rib man to'g'risi gap ayolimga ham aytamanda shu ayol qatta shuncha kuchli deyman u mayli bir kuni ikkitami uchta mushukni ko'tarib kelyapti qatrdan kelyapsiz u mushuklarni ko'tarib desam borib rentgen qilgizib keldim deydi operatsiya qildirdim deydi uyda parvarish qilyapti hozir 'shu mushuklarni insondan tashqari jonzotlarga ham shunaqangi mehribon ma'lum bir mehnat qilganda keyin unga yarasha bir e'tibor ham bo'lishi kerakda unga e'tirof ham bo'lishi kerak shu ayolga man rahmat demoqchiman rahmat biz ham rahmat aytamiz bunaqa insonlar ko'paysin aslida bu juda katta savob birovni tashvishini o'ziga olish birov bilan ikki og'iz gaplashish vaqt ajratish o'ziga uh, yaqin olib shunchalik bir mehr bilan oqibat uh, ko'rsatishni o'zi bir um, juda bir ulug' ish bunday odamlar man o'ylayman har bir mahallada ham bor lekin biz ilg'amaymiz aytganingizdek e'tirof etishimiz kamroq yoki e'tibor qilmaymiz ayrim shunday bir oilalar um, borki xotin qizlar qo'mitasida ishlaganimizda ba'zi bir qaynonalar kelardida kelinlar alohida bo'lib chiqib ketgan yolg'iz qolishgan o'g'lim kelolmaydi lekin kelin mandan xabar oladi deb aytadigan onaxonlar bor edilar shunday bir kelinlarni ham ko'rib man bir havas qilganmanki shunaqa buyursin deydiyu o'sha o'g'lidan bo'lmasa ham kelinidan buyurganini o'zi shu bo'lsa kerak mana shunday oqibat hech qachon yo'qolmasin rahmat rahmat Ishki termilgan paytlaringiz bo'lganmi azizim sog'inganingizni kutganda dilingizga malham bo'luvchi insonga intizor bo'lgan paytlaringizni bir eslangga esladingizmi endi o'ylab ko'ring ayni damda sizni ham kutayotgan insonlar bo'lishi mumkin sizni daldangizga iliq so'zingizga mehru muhabbatingizga ikki yoki to'rt dona issiq noningizga emas issiq diydoringizga intizor bo'lgan insonlar qancha dunyoda odamlarning mehri oqibati muruvvati birligi bor ekan bu dunyo abadiy bo'ladi omon bo'ling azizim